Yo, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan bugun men yana o'sha Farhod. Bugun sizlar bilan Minecraft o'ynaymiz. Har doimgidek Roblox, har doim Roblox o'ynayveraman-ku. Bugun esa bitta o'zim emasman. Men bilan bitta Yeplashon degan Noila. Salomlash. Hammaga salom, do'stlar. Har doim Roblox olib chiqqanimizga bugun Minecraft olib chiqmoqchi bo'ldik va biz Ha? Pro Max holatiga boramiz. Hozir mana qo'limizda eshitmay yo'qligiga nomi. Bo'ldi, unda videoni boshlashdan oldin like, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Unda biz videoni boshlaymiz. Gov to'xtab turmay. Mana shularni bajarib qo'yish. Ye, to'xta, to'xta, to'xta. Mana bunday. Okey. Buni yoqamiz. Go. Ha. Okey. Давай, kim tez kuchayish o'ynaymiz. Давай. Faqat sen g'urron qilyapsan, chunki sen mendan birinchi daraxt chopishni boshlagansan. Hop, Nima hop? Hop, obunachidagi haqiqatni aytsam. Man kuchayishni boshladim, aytib qo'yay. Okey, mana bu bolta bunaqa. Hop, obunachilar, o'zi asli akam bilan biz unchalik ham katta kichik emasmiz. Ligamiz. Ikkovi akam katta. So'rashdimi? Yo'q, mana yerda taxta bor ekan, voy. Siz so'ramoqchi. Voy, mana yerda taxta bor ekan. Texnologiya. Yana yotib olaman. Taxtalar. Bu o'yinda bug bo'lyapti, yo, bu yerda qanaqasiga paydo bo'lyapti. To'g'risini aytaman, boya o'ynayotgandik. Keyin tashlab yubordi. Va bu qorong'i, bu yerda narsa kolib bo'lmaydi. Birinchi mana tosh tepka qilib olay. Okey, Minecraft chempioni, Minecraft eng zo'r o'yinga ega bo'laman. Balki sendan kuchlilari ham bor. Da, bor. Bu ham artefakt. Hop. Bitta endi qanday? Hop. Bekor yugurdim deyman, hozir qornim och. O, mana yerda nimalar boshqacha qon topibdi. Bu yerda sal ko'rinyapti desam, bu ham chuqur ekan, bitta chiqish imkoni qoladi hozir. Mayli, toshlar bilan qolib, mana shuni o'ynamay. Вообще. Hop, toshlar bilan qolib tushamiz. Iya. Kimni o'tkazgandik qilib qo'yibdi. Ye, voy, men chet ishlatmayman. Bu nima kirka, taxtali kirka bilan xayrlashamiz. Agar kirka xayr. Bo'pti, endi tashladim. Endi bo'lsa buni ham sindirib olish kerak. Tez olsan, uncha sekin sinasan, bolta yasab olsam bo'lardi-yu. Ye. Va juda ham qorong'u bu yerda ko'rib bo'lmayapti-yu. Qanday qilib ko'raman hozir men bu yerda вообще. Вообще qorong'u. Yo'qmi? Men bu yerda qanday aniq qilaman hozir? Hop. Va qanday qilib ko'ryapsan? Sen ko'ryapsan. Sen yo'q ekansan, u? Bugun videoda o'zim qolar ekanman shekilli, yo. Bu qotib qoldi. Ye, Ну да, bu вообще qorong'u joydan chiqib ketish kerakmi? Ye, o'lsin bular. Asabi. Mana joyda sariq chiqqan joy. Mo chiqib ketdi, voy, voy, endi o'zim olaman. Ha, qiziq ketmagan bu. Ye, men taxtaga ketgan. Qayda oldim men hozir? Tashib olish kerak, bu hozir kerak emas menga. Nima o'tirib oldi bu? Okey, men botlarni chopib chiqib ketaman hozir. Va texnologiya o'rgataman-da. Bu yerda shunday qilib, loyga qo'llab olamiz. Hop. Buni, buni va buni. Mana, okey, men qo'yib ketaman. Bu menga kerak emas. Ye, o'lsin, mana aytgan bo'ladi. Darvoza chiqib ketaman. Buni olamiz, buni ham, bular loylar va buni tashlab ketamiz. Chiqamiz. Yana loy. Hozir men chiqishimga ozgina qoldi deyman. Ozgina, yana ozgina. Ozgina qoldi. Gapiraveraman. Men bunaqa chidash. Emma ochaman bitta. Ey, ko'rmayapti. Voy, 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 voy. Va qaysimda hozir, ey? Nima, nimaga men bu? Va nihoyatda qorong'i bo'lib ketdi. Mana shu sindirib olaman. Qo'ymaymiz, bo'ldi, qaytib. Endi hozir qiynalib ketaman. Bu вообще bunaqa qaytib chiqib qolish kerak. Va qorong'i bo'lib ketdi. Bitta. Okey, qaytaman, nega chiqamiz? Hop, bu yerga, bu yerga, bu yer. O, ana! Va nihoyat chiqdim tepaga. Endi bo'lsa o'tlar. Mana bu versakni topib oldim, okey. Agar suv bo'lmaganda water drop qilardim. Okey, mana tashlab yuboramiz, ochga tushyapti. Kechasi mahmud bilan urushib hozir o'zimga bitta qilich yasab olaman. Sal qolsa, bolta ham yasab olay, bu asabini edi o'zi. Okey, ana tez sindi. Va nihoyat men bunaqa kunlarni qachon qo'limga qilichimni bo'ldi. Qo'limga qilichimni olaman va jang qilaman hozir. Ye, tushyapti. O'zim hozir maxluqlar kelishga ham boshlaydi. Va qornim ham ochdi, ovqat topish kerak. Balki yugurish to'xtataman, ha, bo'lmasa qornim ochaydi. Men hozir molni yo cho'chqami, tovuqni topishim kerak, chunki qorni ochdi buni. Va men shunda qornini to'yg'izib, nimadirlarni qilib, обед qilib, shunaqa ужин lar qilamiz va dunyoda emas, Minecraftda har doimgidek. Bu hatto ancha bor. O, mana cho'chqa har doimgidek kallasiga shlem kiygan. Qanaqa ovqat yeyapti. Ovqat, to'xta, qochma, ko'rmayapti, ko'rmayapti, ko'rmayapti. Va o'tirib olma, u cho'chqa qochib ketadi o'zi. Mana nihoyat men yoshni bo'lmasam yugurolmayapman. Hop, xom bo'lsa ham yeyishga majburmiz. Chunki buni qorni ochdi, bu ochmalaq. O, mana yerda. Yana bitta cho'chqa, endi bir jiddiy ovqat yig'ishim kerak. Chunki ovqat tejamasdan ovqatlarni tugab, men ovqatsiz o'laman. Yomon gap bo'ldi. Voy, fakel mana buyoqqa tegishligingina. Lekin cheater emasman hamma. Shuning uchun jicha ko'mir ham topsam yaxshi bo'lardi, lekin bu suvni ichida bu ham topolmayman, chunki suvni ichida narsalarni sindirish qiyin bo'ladi. Tepaga chiqib birorta kon topib yoki yer teshib topaman. Juda ham qorong'i, hatto ko'rmayapti, sira zo'r ko'rinyapti shekilli. Ну, bilmadim. Shayx suvlar, voy. Qanday ko'ryapman o'zim ham bilmayman. Зрение yaxshi shekilli. Tunda lekin men mana sindir, mana shu loyni sindirib, endi mana yoqqa hozir parkur qilib chiqamiz. Yarmiga chiqdim. Ne boy, ne? Okey. Hop, ya. Men chopim qani? Yonma tashlagan. Okey. Yet, toshmasi. Hop, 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 hop. I. Mana kirkani. Bularni hamma yoqqa boraverar ekanman-da. O'zim asab buzyapti. Judayam asabim buzilib ketyapti. Bu botdan chiqishi imkoni bormi? Voy, ketdi bu yerdan qolay, voy. Bola qol, chiq, yurib ketarkan. O'zi cho'qqasiga ham chiqmadim, bilmadim yana. Necha soat chiqib o'tiraman, necha minut? I don't know. Bilmayman. Juda qiyin bo'lyapti, borro. Qani voy, tog'a o'zi ham ko'rmayapti-yu, orqamdan. Va nihoyat chiqib oldim. Yo, bitta men chiqdim, men o'zim ularga yurish uchunmi? Hozir shu suvga tusha olarman, bolalar. Agar shu suvga tushsam, like bosasizlar. Agar tusha olmasam, pastga qaragan like bosasizlar. Chunki tushish juda ham qiyin. Chunki hozir o'lib qolishim mumkin, chunki yerda anaqalar bor. Va video o'shanda tugaydi. To'g'ri, hazillashyapman. Ertalab tushganda nimadirlar qilibsan, keyin tugaydi. 1. 2, 3. Ana endi like bosinglar, bolalar. Man qadamda turdim, endi yana qayta to'qqa chiqish kerak. Voy, nimaga sakradi? Eh, voy, suvda yurish bor-ku, judayam sekin. Hech bo'lmasa qayiq ham yasab olmadim. Qayiqda hozir qayiq ko'rmayman, a? Mana bu yerga vertolyot qo'yib, men qayiq yasab olmasam, qayiqqa ham yetmaydi bu. Qanaqa qayiq o'zi? Nechta tosh, nechta yeva, lopataga nima bor? Lopata yasashga nimam yetadimi? Lopata, mana cho'p yetmas ekan. Ha, cho'p dedim men. Okey, bitta mana shunday yasab olsak. Endi bo'lsa bitta qayiqqa ham yetadi. Endi qayiqqa mana o'zini yasasam, yeyaversin. Любой qayiq ham bo'laveradi. Okey, endi bo'lsa, hop. Ye, ye. Men qayig'im qani? Voy, men narsalarga yig'ib yasadim, u qiynaldim вообще. Ah, yana qayta yasash kerak. Nimaga omadsizman, voy. Doim shunaqa bo'ladi, doim. Ne, men dream emasman-ku, nima bu? Bunaqa aqlli ishlashlar. Qorong'ida borib hech nima ko'rmayapman. Zineram, zirena. A, voy, meni narsam bu yerda ekan. Deb yig'lamayman, qarab turing. Hozir. Oppa. Oh, dream. Dream. Dream go'sht qilmaydi, lekin. Hop, paqa qara, voy. Orqaga yur. Orqaga qara. Endi yur. Ye, voy, baqa yur. Endi baqa qara. Baqa deyapman, ey. Va qorong'ida hech nimani ko'ra olmayapman, bolalar. Shuncha mehnat uchun bitta like bossanglar hech nima bo'lmaydi. Albatta tugma. Boyaganda men suvga sakradim, endi sizlar like bosishinglar kerak. Chunki sizlar nima aytdim men sizlarga, bosasizlar deb. Men sakra oladim, endi bosishinglar kerak. Va agar bosmasanglar haqqonsiz bu. Nima bo'ladi? Men va'damda turdimmi, sizlar ham va'dalarda turinglar. Okey, men bu yerda temirmagan mana suvni olardim, bu tepada turib water qilganda like bang etib bosib qo'yganlarida zo'r bo'lardi. Xo'sh, yerda skelet ko'rgandek bo'lyapman. O skelet bilan birga bo'lsang. Skelet emas, qumagani bu. Вообще. Zrena ko'ring. Bu qora. Ertalab qachon tushadi? Voy, zerib ketdimmi qorong'ida? Kravatim ham yo'q, e. Bu lava ko'rman bitta. Yonyapti-ya, meni yorug'roq. O, lava ko'l topdim. Lava ko'li. Nega bu yer qorong'i? Bu qorong'i joy. Menga lava nima to'kilyapti? Oho. No. 1 2 3 4. Ya. 1 2. Men mardman. Voy! Hozir men yonib ketaman deb o'ylab. Va bittada shuncha jonim olib qo'ydi. Yo'q, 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 suv qani, suv, suv, bola, qani, hech nima ko'rmayman, hech nima, hech nima, voy, bola, bola, omadsiz bolam, omadsiz, Voy, o'lsin, bolalar, nima qilib qo'yganimni hozir o'zim ham bilmayapman, boru. Mayli, video shu yerda tugaydi. Agar video yoqqan bo'lsa, like, obunani qilib bosib qo'yasizlar agar eshitilgan bo'lsa, yana. Ana eshitilgan aniq. Endi bo'lsa hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.